Mana bu simtorlar ortida xavotirli sukunat. Qayerga bormaylik cheklovlar. Ammo ko'plab kashmirliklar uchun reyd qimmatga tushdi. Biz tashvishli iddaolarni tekshirgani keldik. Bizga aytishlaricha askarlar bu yerga zo'ravon namoyishchilarni izlab kelishgan. 13 erkak karavotlaridan sudralib qiynoqqa tutilgani va do'pposlangani da'vo qilinadi. Mana bu aka-ukalar biz suhbatlashgan hamma kabi o'z ism-shariflarini ochiqlashdan juda qo'rqishadi. Biz ularning jarohatlarini ko'rdik. Ular bizni tepishdi, tayoq va kabellar bilan urishdi va tok urdirishdi. Men ulardan jinoyatimiz nima deb so'radim. Ular hech nimani eshitishni istashmadi, hech nima deyishmadi, uraverishdi. Tanamning har bir qismiga urishdi. Hushimizdan ketganimizda tok urdirib hushimizga keltirishdi. Og'izlarimizga loy solishdi. Baqirma, baqirma, nega baqirasan deyishdi. Men ularni bizni urmang, oting dedim. Qiynoqlarga chidab bo'lmasdi. Men Allohdan bizni otishlarini so'rab iltijo qildim. Haliyam dahshat holatida mana bu kishi bizga o'z jarohatlari suratlarini ko'rsatadi. U musulmon bo'lgani uchun nishonga olinganiga ishonadi. Ular soqolimni mana bunday qilib tortishdi. Shunday qattiq tortishdiki, tishlarim to'kilayotgandek sezildi. Keyin hushimdan ketdim. Bolalardan birining aytishicha, ular soqolimga o't qo'yishga urinishgan, lekin askarlardan biri to'xtatib qolibdi. Biz bu iddaolarni armiyaga yo'lladik va ular yozma bayonot bilan javob berishdi. Ayblovlar asossiz va isbotsiz. Hindiston armiyasi iddao qilinganidek hech qanday oddiy fuqaroni tahqirlamadi. Xavfsizlik kuchlari oddiy aholining xavfsizligini ta'minlash yo'lida qattiqqo'llikka rioya qiladi. Hindiston armiyasi inson huquqlarini tushunadigan va hurmat qiladigan professional tashkilot. Kashmir 10 yillabki mojaro ichida qolyapti. Bu dunyodagi eng harbiylashgan hududlardan biri. Hind hukmronligidan mustaqil bo'lish yo'lida kurashayotgan deb ko'ringan jangari guruhlar uchun aholi orasida xayrixohlik kuchli. Hindiston xavfsizlik kuchlari va mahalliy xalq o'rtasida chuqur adovat bor. Janglarda shikast yeydiganlar esa oddiy fuqarolar. Qiynoqlar iddaolari faqat bitta qishloqdan chiqqani yo'q. Bizga aytishlaricha, bu hudud bo'ylab bir necha odam shunga o'xshash holni boshidan kechirgan. Biz jangarilar istehkomiga keldik. Bu yerga mahalliy odamlar bizni boshlab kelishdi. Aytishlaricha, askarlar yosh yigitni qiynoqqa tutishgan. Uning akasi jangari. Ikki qo'limni oldimga uzatdim va ular qo'llarim va oyoqlarimni bog'lashdi. Oyoqlarimdan osib qo'yishdi. 2 soatdan ko'p urishdi. O'ng oyog'im sindi. Hindistonning boshqa hududlarida jangarilar oilalari uchun ko'p aziyat chekilmaydi. Ularga Pokiston homiyligidagi terrorchilar deb qarashadi. Ko'plar bosh vazir Modining Kashmirning maxsus maqomini bekor qilishdek dag'al qarorini qo'llab-quvvatlashgan. Hukumat ba'zi cheklovlarni asta-sekin olib tashlayotganini aytadi, ammo internet va mobil telefonlar taqiq ostida qolmoqda. Minglab odamlar hibsda. Kashmir dunyoning boshqa qismlaridan ixo talab qo'yilgan. Bu yerdagi g'azab oshib bormoqda. Samir Hashmi, BBC News, Indian Administered Kashmir.